agar siz sabr qilsangiz, bu bola sizni jannatga olib kiradigan bir imtihon bilan imtihonlandingiz. Nima bo'ldi deganimda doktorlarga, u kishi tug'ma a'mo, tug'ma ko'r tug'ildi. Ko'zi ko'rmaydi, ko'rishi mumkin emas deganlarda men alhamdulillah dedim deydilar. Allah'ım senga shukrlar bo'lsin, ko'zi ko'rmasa-da menga bu bolani berirsan, hech ham e'tirozim yo'q. Sizga Shayx Ali dedilar, bir holatda aytib beraymi dedilar. Bolamdan Alloh rozi bo'lsin. Bolam meni Ka'baga olib kirdi dedilar. Misrni u paytida Husni Muborak degan podshosi, u paytida bu zamonlarda. O'sha podshoning zamonida Abdulazim birinchi o'rin bo'ldi. Abu Abdulaziz, siz bilasiz, bizning qonunchiligimizda podshoni ko'rib, podsho bilan ko'rishib, podshoni o'zidan sovrinini mukofotidan oladiganini soqoli eng bo'lmaganda sal katta bo'lishi kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga qanday osiylik qilaman? Nohotki men kessam, kechdim o'sha musobaqadan ham, kechdim o'sha sovrindan ham. Men roziman, kimga bersinlar bersin. Qarangki, Abdulazizni menga o'sha ko'r holatida menga bergan Robbim, shukr qilganligim uchun Abdulazizim bugunlik kunda qori bo'ldi. Menday faqirni, menday bir bechorani Ka'baga kirgizdi. Ana bu meni Abdulazizim bo'ladi deya o'sha shayx janoblar aytdilar. Endi men hayotimda alhamdulillah o'sha misrda yurgan hayotlarimizda ko'plab, balki biz O'zbekiston ahlidan ham bunday xolislarni, muxlislarni ko'plab ko'ryapman. O'sha hayotimda sunnatga amal qilib, dunyolar berilsa-da bir sunnat deb turib, o'sha dunyolardan yuz o'girgan. Balkim qarang, Ka'batullohga kirishdan hatto qarang. Ka'batullohdan kirishiga, Ka'batullohga kirishdan hatto yuz o'g'irgan Abdulaziz degan bir qorini hayotingizga aytib bering. Men shu ko'zlarim bilan u qorini ko'rdim. Mana shu quloqlarim bilan uni tilovatini bir qancha namozlarda tingladim. Yaxshi e'tibor bering. Ya'ni hayotda banda sunnatga ko'ra amal qilishlari, payg'ambar alayhissalotu vasallam ko'rsatgan yo'ldan yurishlari to'g'risida nafaqat bir sahobani, nafaqat bir tobiin yoki mujtahid imomlarni hayotidan sizga bir o'rnak beryapman. Aynan men hayotimda ko'rib, Shayx Abbos rahmatullohi alayhining shogirdlaridan bo'lgan, balki o'zi a'mo, o'zi tug'ma ko'r bo'lgan qori Abdulaziz. Abdulaziz qorakani hayotidan sizga hayotlarida bo'lgan birgina misolni aytay. Biz qorakamiz bilan Shayx Abbos rahmatullohi alayhining masjidida Shayx Abbos rahmatullohi alayhiga o'qib berarkanman, o'sha masjidda tanishgan edik. Biz darsga borardik, Shayx Abbos shunchalik u kishining qiroatini shirligidan, tajvidini puxtaligidan Shayx Abbos rahmatullohi alayhi ko'rdimki, u kishini o'tkazyapti. O'zi a'mo, o'zi ko'rmaydi. Yonlarida dadalari olib yuribdi. Xo'p, yoshi desangiz, yoshi men qotar o'sha paytida. Uja unaqa kichkin emas. Abdulaziz qorini namoz vaqtida olib kelib mihrobga qo'yib ketadi. Abdulaziz qori shunday keyin subhanalloh Qur'on o'qigan paytida xuddi Qur'onni hozir nozil qilib turilgan bir holatida o'qiydi. Shuning uchun ham Shayx Abbos masjidga erta keladilar u Abdulaziz bormi deb Abdulaziz shayxni namozga o'tkazadilar. O'zlari Iskandariya shahridan. Lekin o'sha biz ilk ko'rgan paytlarimizda Iskandariyadan kelib Qohira shahrida bir studiyada 30 juz Qur'onlarini yozishlikka kelgan ekanlar. O'sha studiya Sautul Arab degan studiya u kishini chaqirib ovozlariga shaydo bo'lib, ovozlariga mahliya bo'lib, Hazrat Abdulaziz qori keling, sizning 30 juzingizni yozaylik deya, u kishi Qur'on yozishga kelib, shayximiz Shayx Abbos rahmatullohi alayhining masjidida tunab qoladigan bir vaqtlarda biz u kishini albatta tanidik. Va men ham Shayx Abdulazizni borligini bilib, keyin nafaqat o'sha bomdod namoziga, men odatda bomdod namoziga borardim shayximizga. Nafaqat bomdod namoziga, balki shom xuftonlarga ham aynan Abdulaziz shayxni qiroatini eshitishga borardim. Va bir kuni shu taomni ustida tanishib o'tirar ekanmiz, Abdulaziz qori dadalari nima dedilar? Doktorlar ilk tug'ilgan vaqtida keldilarda meni muborakbod qildilar. Lekin ammo, ya'ni agar siz sabr qilsangiz, bu bola sizni jannatga olib kiradigan bir imtihon bilan imtihonlandingiz. Nima bo'ldi deganimda doktorlarga, u kishi tug'ma a'mo, tug'ma ko'r tug'ildi. Ko'zi ko'rmaydi, ko'rishi mumkin emas deganlarda men alhamdulillah dedim. Allohim senga shukrlar bo'lsin, ko'zi ko'rmasa-da menga bu bolani berirsan, hech ham e'tirozim yo'q. Allohim, men shukrlar qilaman senga. Xuddi ko'zi bor bir farzandni berganingdek, men senga o'zimni shukrlarimni aytaman
dedim o'sha vaqtida Allohni bergan menga qadarga hech qalbimda tilim demas, hatto qalbimda ham unga qarshi chiqmadim. Va shu holda Abdulazizim o'sdi, undi, Alloh taolo bunga berib 9 yoshida to'liq hofizi Qur'on bo'ldi. Bu meni shunaqa bir o'g'lim, bu meni dunyoyim deya maqtab ketdilar. Abdulaziz qori haqida o'zlarini o'sha muhabbatlarini, o'zlarini iliq so'zlarini aytdilar-da va bu Allohga shukrlar bo'lsin, dinimda menga ustoz deyaptilar. Qarang, dinimda, amalimda menga yo'lboshchi deyaptilar. Sizga yo'lboshchi bu kishining o'g'lingiz, soqoli shuncha boyagi ota-ona. Abdulazizning soqoli ham shuncha. Qalin, qop-qora soqol. Keyin qanday sizga ustoz desam, sizga Shayx Ali dedilar, bir holatda aytib beraymi dedilar. A, bolamdan Alloh rozi bo'lsin. Bolam meni Ka'baga olib kirdi dedilar. Yo'g'i, Ka'baga olib kirdi? Qanday Ka'baga olib kirdi? Keling, men sizga avvalda aytay dedilar. Labbay, nima bo'ldi desam, biz falon yillari Misrda o'tkazilgan Qur'on musobaqasiga qatnashdik. Ya'ni Abdulaziz qatnashuvchilardan bo'ldi. Chunki Misr bo'yicha birinchi o'rinda olgan, ikkinchi o'rinda olganlar keyin Misrda o'tkaziladigan butun dunyo musobaqasiga qatnashadi. O'sha butun dunyo musobaqasiga Abdulaziz qatnashdi. Falon yilda dedilar. O'sha 94-yinchi yillarda o'sha yillarni aytdilar. O'sha qatnashgan paytlarda Abdulaziz birinchi o'rin bo'ldilar. Bütün dünyadan gelen kurralar, oşa Mısır devletten katlaşken Abdulaziz, Mısır'ın o peydide Hüsnü Mübarek degen padişahsı. O peydide o zamanlarda. Oşa padişahın zamanında Abdulaziz'in birinci orun buldu. Hoş geyince, indi birinci orunlu olgan adattaki oşa müsabaka, oşa savrundarı birinciliği, elbette galip ne kılıçdaki kereyken, oşa aynen devlet rehberinin kolundan, sovg'ani o'sha hadiyani birinchilik mukofotini olish kerak ekan. Misr nimasida qonunida. Xo'sh desam, lekin bizga keldilar u o'lingiz mana birinchi o'rin bo'ldilar. Chunki birinchi o'rni berganlar kimlar? Azhardan kelgan, butun dunyodan yig'ilgan katta-katta buyuk ulamo qiroat ustozlari. Uni qiroatini ko'rib, ular ham qoyil qolib Abdulazizga birinchi o'rinni berdilar. Lekin u yerdagi o'sha lajna, o'sha yerdagi komissiya, davlat arboblari kelib, uzr aytayaptilar. Abu Abdulaziz deyaptilar, Abdulaziz dadalariga. Abu Abdulaziz, siz bilasiz, bizning qonunchiligimizda podshoni ko'rib, podsho bilan ko'rishib, podshoni o'zidan sovrinini, mukofotidan oladiganini soqoli eng bo'lmaganda sal katta bo'lishi kerak. Yoki soqolini aslida olishligi kerak. Shuni biz iltimos qilamiz degan. Qarang. Abdulaziz bunu işte yaptı. Yok illa billah diye yaptı. Akhir bu Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünneti olsa, kandeyi men oşa bitti savuğa alış için bir padişah bulan, karen, bir padişah bulan görüşemen diye men Peygamber aleyhissalatu vesselamın kandeyi o sıyılık kılaman. Nahat ki men kessem, keçtim oşa musabakadan hem, keçtim oşa savurundan hem. Men razıma kim gebesine versin, dediler, endi men shunda o'g'lim, biz soqolingizni qiring demayapmiz, tagidan shilib tashlab demayapmiz, ozgina shu qisqartirib, yengilroq qilib, bu hoji hamdiga o'xshab uyoq-buyoq tekislab olsak, meniki o'xshab kalta qilib olsak, dedim, yolvordim, yo'q dedilar. Men ertaga payg'ambar alayhissalotu vassalom yuzlariga qanday qarayman? Axir buni sunnatmi? Sunnat deya qo'ydim. Nahotki o'sha bir marta podsho bilan ko'rishlik uchun, bir marta o'sha bir marta olinadigan hayotda sovg'a uchun falon ming bo'lsa ham shu soqolimni olsam, bu menda ixlos qayerda qoladi? Qani bu shariatga ergashish? Qani bu sunnatda turishlik? Yo'q, illo billoh deya o'g'lim yig'lab turib oldi. Keyin men ham o'g'limni bu holatiga rozi bo'ldim-da, biz birinchi o'rinlikdan voz kechdik dedilar. Ikkinchi o'rin bo'lganligimiz uchun biz podsho bilan ko'risha olmadik. Lekin yaxshi mukofot oldik. Davlatimizdan Alloh rozi bo'lsin, bizni albatta mukofotdan mahrum qilmadilar. Bizga alhamdulillah yaxshi pul berdilar va o'sha pulni olib quvonib elimizga qaytdik. Endi qarang, baxtimizki dedilar. Albatta, oradan 4-5 oy o'tib, endi Saudiya Arabistonida butun dunyo bo'ylab qorlar musobaqasi bo'lyapti. Albatta, u musobaqalarda shuni bilib keting. Har bir davlat o'zini g'olibini yuboradi. Har bir davlat o'zini birinchi o'rinni yuboradi. Endi Misr davlatiga u taklif kelgan paytida ular misrliklar meni va boshqa 3-chi o'ringacha sohib bo'lgan o'sha o'rin egalarini yubordilar, Abdulazizni birinchiga qo'ydilar.
ve Allah'dan ki biz 3-4 ay ötüp yine Mekke seferine barıp Kabatullah'ını görüp uyanda yine min barıp ben dediler. Çünkü Abdülaziz özünü közü görmekle için Rafiki diye yaz birlerdi. Bu kişini oşa nemeligi var, nagranlığı var, aynen kuzlar görmeydi. Yanında yetelegi uçu biri hamrakı lazım diye yine min fakirini yazdılar. Balamla koludan alıp gittim Mekke'ye, kıldım tavafımını, umremini ve Kur'an müsabakası da Allah'tan ki Abdülaziz'i birinci orunda aldılar. Bütün Mekke müsabakasından birinci orunda oldular ve yıkladılar şimdi. Ve Abdülaziz'in beni Kabatullah'a kirgizdiler. Men duo qilardim, Robbim menga ham men faqirlaringa Ka'baga kirish nasib qilarmisan deya Abdulazizdan avval tug'ilishdan avval duo qilardim. Qarangki, Abdulazizni menga o'sha ko'r holatida menga bergan Robbim shukr qilganligim uchun Abdulazizim bugunlik kunda qori bo'ldi. Menday faqirni, menday bir bechorani Ka'baga kirgizdi. Ana bu meni Abdulazizim bo'ladi deya o'sha shayx janoblar aytdilar. Qarang, bir marta o'sha sunnatni nohotki tark qilaman. Men bu bilan buni tark qilishligim bilan payg'ambar alayhissalotu vasallam yuzlariga qanday boqaman degan insonni Alloh qanday aziz qildi. O'sha yilning o'zida Misr musobaqasining katta mukofoti va o'sha yilning o'zida o'sha Saudiya Arabistonida Makkani musobaqasida birinchi o'rin. Chunki Makkani musobaqasida shundayki birodarlar, ilohim har biringizning farzandingiz shu musobaqa qatnashsin. Amin deng. Amin deng. Har biri qatnashsin. Chunki birinchi o'rindan 10-chi o'ringacha kim Makka musobaqasiga qatnashsa, u albatta podshohlari tarafidan ehtirom qilinib, hurmat ko'rsatilib, birinchi o'rindan 10-chi o'ringacha qori o'sha musobaqada g'oliblar Ka'baga kirishlikka ularga izin beriladi. O'shalardan Abdulaziz bilan birinchi o'rinlardan bo'lib otasini ham olib kirdilar. Chunki Abdulaziz o'zi kira olmaydi. Otasi hamroh bo'lganligi uchun aytayaptilarki, agar bolam ko'r bo'lib bunday hofiz bo'lmaganda menga nasib qilarmidi? Mana ko'rdingizmi, Allohni o'sha bergan qadariga men shukr qilib sabr qilganligim, hamd aytganligim uchun Allohim meni Abdulazizni hofizi Qur'on qildi. Abdulazizim mana meni Ka'baga olib kirdi va biz u sovrinlarni olib nima qildik qoraka? Qolganini aytayinmi, ey shey Ali dediler. Na, menem yığlayıpman. Ha, aytayım. Nima kıldız desem. Keldim o dediler. Abdulazizim üçün 3 etajlik qorxona qurib berdim. Özümünü hazır havlumdan yanadan yer alıp hazır gününde bize dar tahvil qorxonamız, Kur'an kursumuz var. Ular 3 etajdan ibaret. Ve yana Allah bizge imkan bergende yana kubeytemiz. Abdulazizim hazır elhamdülillah. Bizde o şey İskenderiye'ni beltim degen joyda. İskenderiye şehrini beltim degen o şey tümanede biz elhamdülillah 3 xonalik, 3 etajlik qorixona sohibimiz. Shu o'g'limni barakotidan deya menga buni Sheyx Abbos rahmatullohi alayhini masjidi, Masjidir Rifoiyda aytib berganlar 2000 nechinchi yilda? 3-chi yilda aytib berganlar. Alloh subhanahu va taolo barchalaringizdan rozi bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo sizlarga Abdulaziz qorimiz kabi mutqin, mohir qorilardan nasib qilsin. Biz bilamizki, biz shohidmiz, Parvardigori olam o'zi yana biluvchidir. Qalblaringizdagi Qur'on sevgisini bundan ham ziyoda ilasin. Chunki sizlarni mana shu qishloqlarimizga, shu bir mutaqozi bir qishloqlarimizga olib kelgan bu qalbingizdagi ixlosdir. Qalbingizdagi Qur'ondagi muhabbat va ixlosni Alloh bundan ham ziyoda ilasin. Abdulaziz qori kabi mutqin qorilardan, mohir qorilardan Alloh sizni bizga nasibi ro'zi aylasin-da, ular Ka'baga kirarkan sizlarni ham Ka'baga olib kirsin ilohim. O'zlari Ka'baga kirsinlar. Ka'bada 2 rakatlar namoz o'qib, dunyo oxiratni saodatini qo'lga keltiruvchi Abdulazizlarni aynan Alloh subhanahu va taolo sizlarga va aynan sizlarga nasibi ro'zi aylasin. Qadamlaringizni nur aylasin. Har biringizni qalbingizdagi ezgu niyat, so'raganlaringizdan ham Parvardigori olam a'losini mana bugunlik kunda yomg'irli kechalarda duolar ijobat bo'ladigan kechalarda duo qilyapmiz. Mana shu kunlarga bizni sog' omon yetkizgan Parvardigori olamga hamdlarimiz, sanolarimiz bo'lsin. O'sha o'tgan kunlarda, imtihonli, sinovli kunlarda qancha azizlarimiz Allohga rahmat qildilar. Alloh subhanahu va taolo barcha o'tganlarimizni, ota avlod, ona avlod, barchalarini o'zini rahmatiga olsin. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا وارحمنا وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله أكبر